2008. 2008. Başlavar. 2008 yıl. Hürmetli abonacılar. Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. Hürmetli abonacılar. Akele selamun Ali Uskanlar. Her zaman gidiyek. Ülkeler Muhammed Ali'ye kadar anca maçta bazarda durup biz. Akele maçta bazarda kildim. Kil bile kadar Nixil'e kotorge yürüp kiyo oldum. Bıratla sahibi. Ütken maçta bazarda kadar Nixil'e videosunu koyu kendim. Like'lar da bomba kılıp akeler. Press motorlar prosto push'a kovarsın akeler. Paddeşke yani var akeler. Prosto paddeşke kılıçta yorup koyarsın. Hop bıratlarım. Videoya like bas kendim abone olup koyuylar. Sırını bitirersen soru koyma açım bıratlarım. Hop bunu niye gelse etti 2008 eken aşı arzon pülüge. Tayyor bankiyen var eken hürmetli abonelerçiler. Tölü oğuluşka arzon kıbı hemen değil yaptı. Akeler kanalga abone olup koyuylar. Videoya like bas koyuylar. 100 minteye kadar yetişmeyen hürmetli bıratlarım 100 minte buluşumuzda bor yoku 4 minte yoku 5 minte abonacı yetişmeyen holos. Çünkü akadem sizlerden iltimas kılıp sorup kolam akadar abone olup büyüler. Mart oyda akadar bugün oda olası Mart oyun ahri günü 30 minte akadar 100 minte kovarışımız gerek akadar. Bugün 31 Mart 4 minte yoku 5 minte abonacı yetişmeyen. Çünkü akadar albatta sizlerden ümit kılıp iltimas kılıp sorup kolam paddeşe kıp koyuylar. Hop akadar hazır videoda kameranın orkası gözümü tutamayan akamda tayyor bankta karzı bor. Nixler bor akadar akadar Nixler 1 Nixler 2'leri malumatlarda olup yetim böyle gene maaş itemen. Bu başta var değil mi ki? Başta. Ne çıbını yedi? 2008. 2008. O kraniyelikler neksiye bir. Kilas kaç kanaka gibi mi? Assalamu alaikum barche barche. Tırnavka kılıp simur mahşu boyan, masa ol mahşu boyan. Eke kollarımız ya amına kanka. Mega gener ondan taşkar muskul masla. 1100 kaloriyalik generlerimiz kege. Naliçi de bor zekes bir iş için. Bemar ol kongurak kılışına mümkün. Yetkazi bir iş hizmeti mutlak beypul. Manzillerimiz metro Sene Ploşi, Sadoy 32, San Peterburg'da. Bizning ofis markazlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy sentrga kirishingiz mumkin. Abunoy sentr ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'ygan shu ichiga kirasizlar. Qadrli obunachilarga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib 6 oy 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsizlar bo'ladi. Jack M3 hamda M4 M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsizlar bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motorsga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar. Zo'r bozor kanalidan oldim desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Tomdan pastga bezakka sepilgan kalta oldida bor, nariga yomoshda ozgina bor xolos. Oldida kaltagi bor, i orqa tomon yomoshda bor kaltagi. Yaxshi qayerdan mashinasi aka o'zi bu? Qo'rg'on tepani mashinasi. Tayyorlovchilari bor ekan akalar. Polning salon mana. Bu motorlarni qilib qo'yishgan ekan. Signal sixollari bor. Polglonlar hammasi joy-joyida. Dokumentlarga javob aka buni? Dokumentlari akalar 100% javob deyishyapti. Xo'p, mana akalar orqa tomondan polning salon. Xo'p. Orqa tomon 100 talik gazi bor buni. Bu 100 talik gazi bor mana. Pollari. Shunday zapaska balon yo'q ekan lekin. Mana akalar 100 talik gazi. Yaxshi. Orqa tomon ko'rinishlari. Xo'p. Xo'p akalar, ma'lumotlarni olyapmiz. Tayyorlovchilari bor ekan. Balon holatlarimiz mana yaxshi holatda to'rttasi bir xil. Kelasi kasi endi mashina boshlaydi zaki. Keyin oltida kaltagi bor, bu tomon akalar yonboshda kaltagi bor ekan. Narxini qancha qo'yasiz boyaga buni? 2 milyon banki var, 2 milyon 400 dan kamayib ketadi. Akalar, endi narxiga to'xtalsak, biratlarim, xo'p, mashinamizni tayyor bankda qarzi bor, 32 million so'm akalar qarz olingan, 36 oyga. Xo'sh, boshlanish summasi shunda 2 million 406 mingdan boshlanar ekan, aka. 2 million 406 mingdan boshlanar akalar. Xo'p, zinapoy ekan, oxiri 921 ming so'm akalar oylik to'lovimiz tugab, mashinani banki yopiladi. Ana sizlarga biratlar, tayyor banki bor, Nexia bir. Shular to'lov olishga nechta pulga berasiz endi boyaga? 1400 ga beramiz. Tochki finishimi o'shidan kamini qilib beramizmi? 1350 ga beramiz. Akalar, mana sizlarga 1350 dollarga egasi aytayapti, uka beramiz 1350 dollar puli borga. Xo'p, endi akalar o'sha gap, tizboxda yana ham ko'proq ma'lumot berishadi, 1350 dollar berasizlar, mashina nomiga o'tamiz yoki sizlar nominglar turadimi aka mashina? Beramiz, o'zimiz nomimizda turadi, bank to'lovi. Ha, bankdan qarzimiz uzib olguncha sizlar nominglar turib turadi mashina, davlatni siminglar mashina. Yaxshi, nomerni aytib berasizmi aka? 94. 94lik. 850. 8844 lik raqamlarga telefon qilinaveradi. Keyin akalarimizning Nexia ham bor ekan, Stalnoy, keyin yana bitta Nexia 1 ham bor ekan, Stalnoy aka. Nexia 3 ham bormi? Nexia 3 ham bor ekan. Yeri nechchi buni? 2000. 2000. Tomdan pastiga asijib qo'ygan. Kaltaga oldida bor, nariga bor. 2010 akalar oldida kaltaga bor ekan. Kelaskalari bor ekan u yerda. U 48 oyga olingan ekan. 38 million ekan aka olingan bular. 48 oyga.
O boshlanish to'lovi 2.652.000 so'mdan. 2.652.000 so'mdan boshlanib, oxiri 804.000 so'm bo'lar ekan. Buni krediti yopilib ketar ekan. Yaxshi. Xo'p, uzib olish qanchaga berasiz buni? 1500 puli borga. Agar 1500 dollar puli borga ushbu avtomashinani bankga to'lab olishga berishar ekan. Xo'p, yurish-turishlar yaxshimi o'zi buni? Tayrovka, payrovka, shungalari ham bor ekan eshidi. Sinam sixolari, poligonlar hammasi joy-joyida ekan. Probeg qancha edi buni? 500 g'ilay mashinamiz probegi bor. Qayerda mashinasi bu? Qo'rg'on tepani mashinasi. Ochildi. 100 tali gazi. Mana ko'rib ko'rasizlar. Taqlari bilan, mana pollari, agar ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi. 2003 bu? 2003. Kaltaga oldida. Kaltaga oldida degan ekanlar 2003. Yaxshi. Qancha qarz bor aka buni? 26 million qarz bor, metalik kaltaga bor xolos. Oldida? Akalar, xo'p, 26 million so'm bankda qarzi bor ekan ushbu avtomashinani. Yurish-turishlar javob aka buni? Mana biradilar, 27 million so'm bankda qarzi bor ekan, 36 oyga olingan, 1 million 948000 so'm akalar. Boshlanib, oxirlari 785 ming so'mdan oxiriga to'lovi tugab ketar ekan. Tushunarli. Xo'p, tayrovkalari bor buning ham. Shunkalari ham bor ekan. Mana chixol pulki lonimlari bor ekan. Ikkala pul nisalo. Probegi qancha aka buni? 349 ming akalar mashinamiz tavoda probegi bor ekan. Tushunarli. Mana akalar balonlari. Gaz 100 talimi? Agarda 100 talik temir metan gaz balloni bor ekan mana sizga. Xo'p, yaxshi. Qo'yilganmiz hech narsasi yo'q aka. Telefonchilik. Boshqa bozorga keluvdi, bitta 10 pol qismi. Bagajlar. Tushunarli. Xo'p, to'lov olish kech bo'ldiyapsiz endi, boya aka buni. Agarlar hali yuzdanchilar 1350 dollar egalar sotish bo'lar ekan. Mana sizlarga yana bir qadar ko'rsatib qo'yibman. Bosh to'lovi 1948000 so'mdan boshlanib, oxiragalar 785000 so'mdan tugaydi. Zina qo'yadi. Oy-moy baligi pasayib ketaveradi. 36 oyga olingan ekan. Yaxshi. Next uch emas sizlar aka. Nechchi buninglar? 18. 18. Kelasasi bormi buning? Aka, 50% boshlangan joyga. 50% kelasasi bor ekan shilangan joyga. Buni ham qarz bormi akta? Buni ham qarz bor aka. Qancha qarz? 742000 dan 46 oy qoladi. 46 oy. Bir xilmi, standartmi? Standart 2742000. 2742000 so'mdan kelar, 46 oy banki bor ekan mashinamiz. Standart pasayib ketmaydi, boshlandan oxirigacha boshidan. Mana savollar. Ko'rib ko'rasizlar. Chixol pixollari bor ekan, rollarni ham dashidan qo'yib qo'yishdi. Ichkarida savdo ketyapti ekan. Uzib olishga beramizmi aka buni ham? Necha pul borga beramiz? 3000 puli borga beraveramiz. 3000 dollar puli borga. Akalar 3000 dollar. 2700 ga beraveramiz. 2700, 3000 dan tushib beramiz. Motor, g'adoy, hamma yo'q zo'r. Ana akalar kanaldan chiqdi, xudo xolasa 3000 dan 2700 dollar puli borga. Akalar sizlarga Nexus ko'rsatyapman. Xudo xolasa telefon qilinaveradi mana sizlarga. Chiqib kelsam aka, tayyor banki borda mana sizlarga. Xo'p, nomerlar qaytarib qo'ying aka. 94. 977 977 8844 raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamasa xabar bersin. Xo'p, akalar, sizlarga bank borlardan ko'rsatdim boshlanishga to'rtta mashinani. Akalar, xo'p, 2700 pul borga Nexus uchun ko'rsatdim akalar. Xo'p, endi akalar, xudo xolasa bundan buyog'iga bankda qarz yo'q, parz yo'q, faqat naqd pulga beradigan yoki o'zaro kelishim variantga beradigan akalar mashinalarni so'mga qilamiz. So'rab-so'rab egalaridan. Hop, Nexus 216. Egasi kim ekan buni, boy aka? Qo'shaveramizmi? Qo'shsak bo'ladimi YouTube'ga? Qo'yaveramiz. Nechchi yil? 2008. Stalmo akalar. Nexus 216. 300 ming probegi bor. Kelaskasi qanaqa? Kelaskasi yo'q, boy. Nega bo'ldi? Oldida kaltagi bormi yo'q? Yo'q, mana kaltaklar. Ust titrlar, ust titrlar. O'ziniki yechilmaganmi? Yechilmagan. Tushunarli. Xo'p, rasodlar yo'q aka buni motorda? Motorimiz yo'q, rasod yo'q. Qayerda mashinasi bor aka? Bu aka marhamat o'qchisi. Akalar marhamatdan kelishibdi, o'qchidan. Xo'p, yaxshi, balonlar yetib kelib qopdi-yu, boy aka? Akalar, xo'p, tayrovkalari bor aka. Yaxshi. Probegini aytib o'tdik, poligilonim bor, chixollari bor siyinada. Ana, polni salon. Rasodlari yo'q ekan. 20% kelasi bor edi-za boshida? 20% kelasi bor. Qayerda tashkilatsiz aka?
Eşik değil mi? Akılar nargi krilo oldu iyi oldu eşikte yine fazla kasa var. 100 tane gaz tebrim eten. Ey Allah'ım bana. Zapaski şiine var eken. Kolları yakşı. Halatta. Kurtacı. Yılını 2008 degen de buna 2008 degeniz. Maşında kirli oge ötken. Kirli oge. Yakşı. Hop şimdi arzola birer misin bu eke bunu? Birer misin? Ne şimdi yapsın? Turmin. Turmin kanı var. Onda kıskanı buldum bu benden bir sıra olmasın. Real ne olucu? Real ne olucu kıldım bir? 3500 kılıçtı. 3500 kılıçtı bir maddiz. Hoş geldin gibi namaz eken de. Nasıl gelemedi pe? Nakta, çekil oldu. Nakta, bulgayım. Akele, manaslarga egelerden, dehkonlardan, namiz de maşın ha? Akele, taze dehkonlardan sevgisi sığım yakılı yapmasılar için. Hop, 2008 eken 20 fuvaz kilas kası var buradılarım. Pro 6 motor, rasutlarım yok eken motorlarda. Sizlerge egel sayette $3500 pul bari gibi maşınlarını satmadı. Nakta, bulgayım. Şimdi o şey, 3500 ge koşken ge belirken. Lekin nasıl ki sağda yok, fakat nakta pul asosu da. Çekil oldu. Çek alış pul geriye gel. Yaşa gelir. Hop, numaralarız. 97'li. 973. 63-10. 63-10 telefon rakamları. Git telefonu kılına verin. Çarşıya sağ ol, az birisi. Sağ ol, boylar. Bu niye gelsin yok mu? Kula yaptım ya. Hop, aki koştuğu bu lan standı oydu. Ne çiğli? 9. 2009. İstanbul'dan koşuyor bize gelir. 2009'da. Kanaka bro altı mı? Sons mu? Ali Us boya ki Ali Us Ali Us. Aha. Bismillah. Sons motor ki. 2009 yılı. Yani bu tamam. Patrolyonluk görünüşleri. Tamamları. Gazı var ki. 100 TL mi gazı? 100 TL gaz. Yaş. Üstüle içine gelin boya ki. Gözüne ki. Tortilgen. Tortilgen. Tortil yine kendi geçilmedi. Peçet, strut yine zavat çıkıyor, kolatlı. Kiles gelsin mi deyip buraya bakayım bunu? 30 faiz olur. Hayırlı da? Kirlilolar. Nari tamam mı? Ekele 30 faiz kirli olsa o şey tamamen de bor eken. Koyunca olarak adını yemek yüzünü ki? Ne çay mı indiyiz? 2 yıl mı? İki yıl mı? Yok, dek konu kendisin de. Namizden başına temboli. Ben ekele, dek konu sonra yıkılı yapma. 2 yıl minip tuz, 2 yıl oldu mi? O gene gene başlandı. Balonları kolatı yaşı orka oldu. Tuttu bırakıl mı? Tut da alın bırakın kolatta yenge. Tayrifkeleri var. Şunki kılıçmayken. Moşuna kayır ki bu ayaki? Şarıkhan'da geldiniz. Şarıkhan'da moşunası. Sinetçi kolları var. Polik var. Linonimle kılın genekken. Polinin salon. Prebeği kaç yürgeniz? Turist 8. Turist 8 mi ekide moşunası? Prebeği var. Şunarlık. Arka açık mı? Şunmadım. Arkası açık mı? Açık peşiz gösterip koyalımız. Açıldı. Ekele bana 100 TL'lik termometan gaz balonu, zapaske balon diskası bulan. Damkırat kuluçları, polları ya. Yakşı ha? Düşünürlük. Rasutları yok diyorsa ki motorlarda. Motorlar yakşı. Ben ekele sizlerden yeni tek konuda minibürge moşinası. Ancak önce garanti birer oladı. Birer oladı. Çünkü özü minibürge moşinası. Darını kaçı koyuyoruz bu ege yeni bunu? 4500 kanı var. Ekele 4500 dolu koyuşup da ana şundan kanı var ege. Kolunuzu kısıyana kaç akıllar ki? Bir mi geldiniz? 3800. 3800. Bir mi? 3800 olur ki bir işlemde. Gelir nakit pulge. Bu da olası az gene koşulu gene ki bir işlerdi. Barteriye mi var? Olası nakit pulge olası barteriye. Labo. Labo. Variant gibi o maşını? Nasıl yiyemiyor bu mu? Orada bir var. Şunarlık. Hop numaralar zeki. 93'lü. 411. 411. 3888. 3888 sil burada kamera geç telefon kılına verede. Çarçeve sağ ol az birse. Aki hoş böyle amzın bunu. Ne çi bu değil? Allah kuda mı ki? Abuna böyle güzel. Canı sağ olsun. Selam olsun. Ekranla kalıp hop oynuyoruz. Böyle ki. Barılar geç şükür. 2008 ne bu değil? 2011. Ay 2011 dediniz mi? Akele 2011'dan koş yapız. O bro altı motor ha ki? Bro altı motor. Kayırdı moşnası bu ha ki? Şahardı moşnası akeler 2011. Nexus 2 akele bro altı motor. Hop hidravlik hem de yani. Yazları var. Daha da ben de oldular. Kiraz kesin ne deyip bu ha ki bunu? 70 faiz kiraz kes. 70 faiz mi? Balonlar, olur. Ekede 70 boş kiraz kası var eken maşinada, yani balonlarımız. Burada çok olur, turtası bir kıl. Tayin öfkeleri var. Şunkeleri mi var eken, açmış mı? Şunkeleri var. Para bir kaç yürüyorsunuz, bu eke bunda?
Polni agila salon qismi. Binoni yiqib qo'yishgan, sizda ham sixollari bor. Qanaqa 350 mingmi? Yo, 350 ming. 350 ming aka, mashinamizni probegi bor. Shaharni mashinasida? Andijon shahrining mashinasi. 2011 akalar qumqo balonlarni ko'rsatdim. 100 talik gazi bor dedi egasi. Bosib qo'yasiz, bitta ochilmaydi. Mashinani achimcha pultlari ham bor ekan akalar. 70% kraska, 1.6 motor, gidravlika. 350 ming probegi bor. Nimasini so'ray yana? 100 talik gaz. Ne qochlikmi? Takmirni olmaysizda. Yashasin akalar. Ana, zapaska balon, viskasi bilan pollarini ko'rib ko'rasizlar. Xo'p, bugun dehqonlardan sumka qiladigan kun ekan, xudo xolasa. Haligi tayyor banki bolalardagi faqat dehqonlardan sumka qilyapman. Xo'p, narxini arzonroq beramiz mendagi dehqonlarga, dehqonda qolsin deydi-yu. 2000 narx aytyapmiz aka. 10 oy banki bor, 2 oy. Tayyor banki bor. Ehey, bugun asa banki bolalar ham chiqyapti, deng qizlar akalar. Mashina bozor katta. Xo'p, tayyor banki bor ekan. 2000 dedingizmi? 2000. 2000 narx aytyapti. Kam bormi 2000dan? Kelishdan. Telefon qilsa undan ham kamroq berasiz. Bank haqida ma'lumot bering. Grafiki bormi yo? Grafik bor. Grafik bo'lsa ko'rsating, bitta ko'rsatib qo'yinglar videoga. Agalar, xo'p, narxini 2000 dollar qo'yishib ushbu Nexus 2 avtomashinamiz biratlar, 2011 da kraskasi 70% kraskasi bor. Telefon qilsalar biratlar 2000 dollardan kamini ham qilib berar ekan. Endi 1.6 motor nimaga 2000 dollar deganlar agalar, boshda aytib o'tdim, tayyor mashinamiz banki ham bor. Alloh 18 Ani? 8 oy, 10 oy qoldi-da, ha? 10 oy qoldi. Qanchadan qoldi endi shunda? 2.5 million. 2.5 milliondan? Bir xil. Bir xil standart. Aka, mana 2 million 566 ming so'mdan o'sha bir xil degan standart akalar 10 oylik to'lovi qolgan. Tushunarli. Telefon qilsangiz 2 ming dollardan kamini ham qilib berishadi. Nomeringiz bor aka? 93. 93lik. 788 0505 0505 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamaysiz, savdo bersa. Akalar, mana davom etamiz Nexia qatoridan, Nexia'lardan yuramiz so'rab. Qora bor, egasi yo'q buni ichida. Sizdan emasmi shu mashina? Sizdanmi? Qo'shib olamiz Nexia. Nechi yili? 2009 akalar, qora svetda. Bugun qora svetda Nexia 2 birinchisi bo'lyapti. 2009 ekan bu. Qayerda mashinasi? Qayerdagi mashina? Baxtobod. Baxtobod. Tili qani buni? Hop. Mana kapitos. Sudirlar yetishmaganmi? Yo'q. 1.6 motor? Donsmi bu? Ha, aka, dons motor ekan. 1.5. Gazi bor ekan, jazakonatorlari. Yaxshi, mana. Ko'rasizlar. Gidravlik g'ovatlari, gidravlika. Tushunarli. Rasodlari ham bor ekan? Yo'q, yo'q, bilmayman. Rasodlari yo'q. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi tomdan pasasi yetdi. Balonlari yaxshi holatda. To'rttasi bir xil ekan, tayyorlovkalari bor. Qo'shamiz hozir aka. Tomdan pasasi chiqib qilingan-a? Mana, polning salon, chexol, pexol, bor chexollari, polik bor, lonim qilib qo'yishgan. Probeg qancha urgandingiz? 405 ming. 405 ming kerak bo'lsa, mashinaning probegi bor. Mana, o'ziniki endi u-a? O'ziniki 405 ming? Tushunarli. Ko'rib ko'rasizlar-ku mashinani. Yaxshi, rasodlarimiz yo'q aka bunda? Rasodlar? Rasodi yo'q. Qancha qo'yasiz narxini? 5 deyapmiz. 5000 kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi qo'l qisgan aka? Yo'q, hali so'rashgan yo'q. Realni oluvchi yo'q. Agarlar 5000 dollar qo'yishibdi, hozircha realni oluvchi yo'q bunga. Nasiyaga 2000 puli borga variantga beraveramiz. 2000 puli borga variantga necha yilga berasiz? 1 yilga do'q. 1 yilgacha. Agar ola 2000 dollar puli borga mana sizlarga Nexia kitob qo'yibman. 2009-da bu, ha? 2009 agar sizlarga mana rasodlari yo'q ekan, kraskasi ancha-muncha joyida bor. Aytib o'tdim, probeglari ham 400 qancha dedingiz probegi? 405 ming probegi bor. Endi qarang aka, xo'p 2000 bersa, 2000 dollar bersin deyapsiz variantga. Necha oyga edi? 6 oydan 1 yilga do'q. 1 yilgacha. Shunday deydi, puliga qarama. Agar sharoitiga qarab. Xolos, yarim yilga, olasiz 1 yilgacha nasiyaga savdo qilib berishar ekan. Telefon qilinaveradi. Nomeringiz aka? 94 94 104 104 0163 0163 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchang savdo bersin. Xo'p bo'ladi. Nexus 2 lardanmi shep? Qo'shib olamizmi ma'lumotlarni? Shart emasmi yo? 2013 ekan-a bu? 2013 bratlar, yili. Qayerda mashinasi bor aka? Shaharda mashinasi. Shaharda mashinasi. Svet qanaqa bu? Hali baklajonmi bu? Chokko. Chokkomi? Ha. Chokko svetda akalar. Yaxshi. Xo'p, rasodlari chaka buni? Rasodlari yo'q, xudo xolasa. Rasodlari yo'qmi? Kraskasi bormi? Kraskasi bunaqa tashishdi bo'lgan. Bir qator bo'lgan ustidan, asis bo'lingan.
Bu yaxshi, padralni kadar yaxshi holatda, gidravlik rol, manonlarimiz holati yaxshi. To'rttasi bir xil aka? Ha, bir xil. To'rttasi bo'l, tayinovkalari bor aka. Qayerga kelding mashinani? Shahardiki. Shahardiki, ancha shaharning mashinasi. Poliklinika uning sinchi xonalari bor. Tushunarlik, prostoy ekan bu. Prostoy gidravlik. Ana. Pol nechta bor? Shungachi? Yo'q ekan shungalar. Shunga qilishmagan ekan biladilar. 100 talik gazi bor. Mashinaning pollari qanaqa holati? Yaxshimi? Zapaska balon? Bor. Kuluch bulishlari ham bor. Akalar, kuluch hammasi joy-joyida zapaska balonga chiqib qo'yishgan. Narxini qancha qo'yasiz endi, aka bilan? 5000 dan ichida o'tib beramiz. 5000 kam bor, ha? Akalar, 5000 dollar kam bor deyshyapti. 2013 yili mashinamizni. Akalar, mana kraskalari bir qator asis bo'lgan mashina. Nomerlar aka? Nomerlar 91-li. 022. 022-72. 22-72. Bermaganingiz bo'ldimi-ki, so'raganingiz? 4.5 berishdi. 4500 ga sotmaydilar. Variantgacha nasiyaga. Variant bo'lmaydi. Bunaqasi yo'q. Akalar, nasiyaga savdo faqat ishtiriga ish bitiladi. Charchimay savdo bersa. Xo'p, o'tamiz aka, hozir bunday aylanib o'tamiz-da. Tabat bilan. Qaysi biri? Nechun yili? 2013. Nexi 2 mi? 2013 ekan akalar, 2013 Nexi 2 Stalnoy. Mashinami? Qayerdiki bu aka bu mashina? Shahrixonda mashinasi. Qanaqa motor? 1.6? 1.6 motor. Akalar, gidravlika, prostoy 1.6 motor. Gazi bor ekan ustali. Kraskasi nima deymiz bu aka bu? 30% deb qo'ydik. 30% kraskasi bor. Shahrixonda mashinasi. Yaxshi. Xo'p, nomingizdan? Tirichilikmi? Takvimlarga javobni deyman-da. Chexollari bor ekan-a sizni, aytib o'tganlar, prostoy gidravlika, polik bor, loning qilishmagan. Qancha yurgan bu probegi? 338 ming akalar mashinamizni probegi bor. Ana balonlar, yap sport bilan tayyorlab raq qo'yishgan. Hamda polni salon. Tushunarli. Qancha qo'yasiz bu aka buni? 5200 qo'ydingiz. Kami bor. 5200 bor qo'shib takalar mashinamizni kamini qilib berishadi. Bermaganingizchi? Ta'dir qulusha sotib olgan yo'q aka. Qo'lni qisqara bo'lmadimi bugun? Mashina ko'p, odamlarda pul yo'q aka, savdo nol. To'g'ri aka. Ana o'zim video boshlaganimda hali baraka bo'lgan mashina ko'rmadim-da yo'lda. Hali boshqa bozorlar aytishadi, ana kubini baraka bo'l qo'shib qo'ying deyshadi ma'lumot o'rnida. Hozircha aka baraka bo'lgan mashina ko'rinmaydi. 1000 ga berasizmi? To'g'ri tepasidanmi, 5 pastidanmi, qanaqa deb so'rab ketyapti. Men ta'dir odamlar hammasi nasiya cho'kib ketdi aka. Nasiyaga savdo bo'lmayapti sizda. Bunaqasi yo'q. Tushunarli. Nasiya aka hozir nima desam, barterga banki bo'laradi. Ha, bank qilib berasiz lekin. Akalar, mashinani xolasa naqd puliga yoki barterga yoki bank orqali akalar nasiyaga olishlari mumkin aka. Faqat o'zaro kelishuv yo'q ekan sizda. Tushunarli. Bankdan xabaringiz bo'lmayapti siz. Qancha pul bo'lsin mashinani bankda nomiga o'tkazib berishingiz uchun? Xullas, hozir bu mashinaga 40 million pul beradi-da. 40 million so'm pul beradi. Hisob kitobini qilib, nima qilsa bo'lar ekan, tushunarli. Primerni 1.5 ga chiqsa kerak bu, ha? 1.5 ga chiqadi menimcha. Yana bir qadar surishtirish kerak-da buni, qaysi bankda olyapti? Kimdir o'tkazib olaman deydi, 1.5 deb turib bunday o'ylab qoladi ular. 3 million rasxati bor misol. To'g'ri, rasxati ham bor lekin. Bank xizmati bor. Shunaqalar bo'ladi-yu inson. Lekin telefoningiz bank qilib berasiz. Surishtirib birgalikda yurib yuribmi? Yaxshi. Naqd puliga qancha degandingiz? 5200 kam. 5200 dollar kami bor. Yaxshi. Xo'p, nomerlarni bitta aytib qo'ysiz, buni olgandan keyin yana bitta qaytarib qo'yasiz. 94-lik. Aha. 393. Aha. 91-77. Charchamay. Xo'p, munosi ham, ha? Nechchi bir yili? 2012-da 1.6 motor ekan bunisi ham. Kraskasi qanaqa bo'y ekan buni? Buniki 1.20% bor. 1.20% kraskasi bor. Butun bu ustlar yechilmagan ham buniki. Qayerda mashinasi ekan bu? Bu ham Shahrixonda mashinasi. Tushunarli. Gaz bor ekan ustali. Bu gidravlik ham, prostoy ham bu ham? Akalar, gidravlik ham, prostoy ekan bu ham. Yurug'i hozirroq. Mana qancha yurgani? 277. 277 ming probegi bor. Yaxshi. Shunkalari yo'q. Mashinalarga rasodlari yo'q ekan. Sine chihol poli klinonim hamma yo'g'i joy-joyda. Mana. Tushunarlik. Tayyorlovkalar qilib qo'yishgan. Hamda orqa tomondan polning saloq qismi. 100 talik gaz buni ham, ha? 100 talik yana termometrdan gaz balonlari bor. Mana gap. Gap sifatida to'rtta balon bir xil holatda. Endi kraska ham ma'lumotini aytib o'tdik. 100 ak. 100 ak.
Yaxshi, xo'p, qancha qo'yasiz bu aka bunga? 5000 kami bor. Agarlar narxini 5000 qo'yishdi, ana shundan kamini qilib berishadi. İki. Buni ham so'ragani bo'lmadimi aka? Nima ham so'ragani yo'q. 4 tepa so'rashyapti, endi ta'dirman. 4 tepa so'rab turishdi. Hozir ya'ni oluvchi emas akalar. 42 gacha qilish to'g'risiga. Patologiya 4200 gacha chiqdi, bermadingiz. Yaxshi. O'sha gap bankga qilib berasiz. Agar o'sha gap. Barterga qanaqa mashinalarga qilib berasiz, aka, deyapmi? Yo'q, shu Tigodan tepasi. Tigodan tepasi. Hamma Tigodan tepasi deyapti. Tigodan tushunmaymiz endi. Tushunarli. Akalar, bu barteri bor ekan yoki naqd pulga yoki bankga akalar asosida olishlar mumkin ekan. Egasi aytib o'tyapti akalar, bankga bunisini ham, anosini ham bank asosida olib o'tib berar ekan, faqat telefon qilsa, birgalikda yurib-yurib aka. Yaxshi. Bizda dokumentlar, so'ra. Nomingizdan mashina. Nomingizni aytib qo'yasiz. 94-lik. 94-lik. 393. 91-77. 91-77 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchang savdoz bo'lsa. Xo'p, aka tugatdim aka videoda. Nechchi million qo'shib ketamiz oxiriga? 2008. 2008. Kelasiyasi bormi yo'qmi? 2% 2% qayerda? Kirilovda, arxa Kirilovning kapotida. Qayerda mashinasi aka? Shahrixonda mashinasi. Bu bagalar diskabonlar qo'yib, pochtga yig'ilib, mana kreditlar kelasiyasi bor ekan. Tarovkalar qo'yishgan, shumgalari yo'q mashina. Motor qanaqa bo'y aka, motor? Son stramblor, gidravlik bu? Простой, простой гидравлики. Mana ko'rinishlari. Yaxshi. Xo'p, aka rasodlari yo'q mashinani? Akkumulyator holatlari yaxshi ekan, rasodlari yo'q. Yilini necha yildiz yilini? 2008. Mana. Polni salon, chexol, polik yo'lni hammasi joy-joyida. Narxi qancha qo'yapsiz aka? 4600 kami bor. Bermaganingizchi? 4000 qilsa. Agar 4600 dollar qo'yishdi bunga tan narxini agar mashina bozorida. Xo'p, turda 4 ga ozgina qo'shishdi bermadingiz. 4 ga biroz so'rashdi bermadingiz. Beraman. Berasiz. So'ragan 4 bo'ldi endi bugun. Agarlar bozor qilgan 4000 dollar qilishgan ekan, sotmabdi, ozgina qo'shganga beriladi. Nasiga nima deb qo'yamiz aka buni? Bank qilib beraman. Qancha pul borga chiqadi? 1600 dollarga bank chiqadi. Akalar kamida 1500 dollar yoki 1600 dollar pul borga sizlarga akalar Meksikada taqdim etib qo'yibman. Telefon qilinadi, rasodlari yo'q ekan, diskabonlari chotki holatda akalar, Sons Trambler 2000 mashinaning yili 8 akalar. Telefon qilinadi. 1000 akalar, 1500 yoki 1600 puli borga ushbu avtomashinamiz bank orqali nomlarga rasmiylashtiriladi. Telefon qilsa, brat, o'zingiz xabaringiz bor bankda, yordam berasiz telefon qilsa. Tushunmaydigan odam bo'lishi mumkin-da. Telefon qilsa, aka, mashina o'zi olib beradi, ha? Ana aka, samiglaringiz o'zi olib berar ekan. Tushunmagan odam telefon qilaveradi. Nomeringiz aka? 88 lik. 274 974 34 34 34 telefon raqamlariga telefon qilaveradi. Charchamang aka, qo'ydik aka uni. Xo'p, akalar, mana shu yerda videoni yakunlayapman. Sizlar bilan Ali Yus kanali bo'ldi. Muhammad Ali Yugidan Anjon mashina bozoridan Nexia 1 Nexia qatoridan akalar qo'ldan kelgancha chotki qilib videolarni qildim. Bratlar, videoga tirsalar, like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Xizmatingizlardan akalar, quyosh demayapmiz, issiqni issiq demayapmiz akalar mashina bozorida. Ertaga mendan kechgacha mashinalarga yangilik akalar, yangilik qilaman deb videolar chotkilarini olib yurib taqdim etdim. Akalar, like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ukinglar kanal 100 mingga qarab ketyapti. Faddeshab tursinlar aka, xolo xudolasa 100 ming obunachiga faqat 4 mingta yoki 5 mingta obunachi yetishmayapti. Albatta, faddeshab turasizlar degan umiddamiz. Akalar, sog' bo'lasiz, Anjon mashina bozoridan. Muhammad Ali Yukeylar, Nexia qatoridan.